Hamrohim temir ko'prikda qo'nib o'tishimizga uncha ruxsat bermagan bo'lsa ham, avtobusdan qo'yarda qo'ymay tushib qoldik. Nima qilasiz vaqtni bekorga o'tkazib? Choy bo'lsa chimqorg'onda ichardik-da. Bitta dator eshitib ketaylik. Ajoyib bir mashoq bor. Tanovarni undan zo'r chaladigani yo'q. Eshitib o'zingiz ham qoyil qolasiz. Hamrohimning peshanasi tirishib, g'alati qarash qildi. Esiz sizga ye. Hali shunga yo'ldan qolib o'tiribmizmi? Zab g'alati odatlaringiz bor-da. Radiodan dutor eshitmaganmisiz? Uning mendan juda xafsalasi bir bo'lgani ko'zidan bilinib turardi. Men ham shunday zavqsiz odamga yo'ldosh bo'lganimdan koyinib, indamay ketaverdim. Ikkovimiz shu ko'yi bir-birimizga qaramay ko'prikdan o'tib, kanal bo'yidagi choyxona tomonga burildik. Endigina barg yozgan keksa tollar tagidagi so'rlarda choyxo'rlar uncha ko'p emas edi. Oldi chi bilan to'silgan qator o'choqlar oldida shahardan chiqqan oshxo'rlar yuvirsib yurishardi. Kanal bo'yidagi so'riga o'tirib, dastyor bolaga ko'k choy buyurdik. Hamrohim hali ham chehrasi ochilmay, suvning qirg'oqqa shalablab urilishiga beparvo qarab o'tirardi. Oxiri u yondan buklangan gazeta olib, tamakining zarari degan kattagina bir maqolani o'qishga unnab ketdi. Bu kam gap g'alati odamning ko'nglini nima bilan olishni bilmay xijolat bo'lib qoldim. Bu yerga qo'nib o'tishdan maqsad unga usta Maqsudning dutorini eshittirish, hordiq chiqarish edi. O'zim ham bu sozandaning mashqlarini bundan 20 yil avval eshitganman. Oradan shuncha vaqt o'tgan bo'lsa ham u chalgan kuylang ohanglari hali-hali qulog'imdan nari ketmas edi. U vaqtda usta Maqsud 25 yoshlardagi vujudidan kuch yog'ilib turgan baquvvat yigit edi. Katta Farg'ona kanali qurilishida muxbirlik qilib yurib, shu temir ko'prikda har kelganimda alla-pallagacha choy ichib o'tirib, uning mashqlarini eshitardim. Kuni bilan tuproq qazigan quruvchilar to yarim kechgacha samovarda qolib ketishar, og'ir mehnat charchog'ini ijro etilayotgan kuyning sehri bilan unutishardi. Usta Maqsud ayniqsa tanovar yo'llarini bilar, ularni ajib bir mahorat bilan ijro etardi. Bir kuni kechasi redaksiyaga telefonda material berib, kechroq choyxonaga kelsam, so'rilarda joy qolmayapti. Hamma jim. O'rtadagi so'rida usta ko'zlarini chirt yumib, Farg'ona tanovarini chalardi. Chetroqdagi so'rida yo'ldosh ota kuy maqomiga tebranib o'tiribdi. U har zamon tizzasiga oriq barmoqlarini beozorgina urib qo'yar, ko'zlarini ustaning tort chetayotgan barmoqlarga tikib xayol surardi. Men azim tiptolning bujur tanasiga suyanib, keksalar qalbida allaqachon uxlagan yoshlikning qaynoq hislarini uyg'otib yuborgan sihrli kuy sadolariga berilib jimgina o'tirardim. Usta tort chertishdan to'xtab, atrofga kulimsirab bir qarab qo'ydi da, dutorni ehtiyot qilib yoniga qo'ydi. Odamlar uyqudan uyg'onib ketgandek atrofga qarab olishdi. Usta Maqsud ularni xuddi qo'llaridan ushlab, yoshlik ko'chalariga yetaklagandek, "Qara, yoshligingga boq, birinchi muhabbatingni esla, lola tergan adirlaringni, cho'milgan soylaringni ko'r," deyayotgandek, hayot mashaqqatlardan sen bilan yonma-yon turib o'tgan umr yo'ldoshingning ko'ksinga birinchi bor bosh qo'yib ishqinga iqror bo'lgan paytdagi hayajonini esla. Bu kunlarga yetolmay orzu-armonlarni senga tashlab ketganlarni unutma, deyotgandek bo'lardi. Hamrohim tamakining zararini o'qib bo'lgancha o'sha unutilmas sirli tunni esladim. Shu topda usta Maqsuddan yana bir marta o'sha kuyni eshitgim keldi. Atrofga alanglab uni qidira boshladim. Qayrag'och tagidagi so'rida oldiga choynak qo'yib, yolg'iz o'zi xayol surib o'tirgan ustani ko'rib, hamrohimni turtib qo'ydim. Ana shu kishi usta Maqsud bo'ladi. Hozir iltimos qilaman, yo'q demaydi. Odatini bilaman. Shu gapni aytdim-u, samovarchi bolaga dutor keltirishni buyurib, o'zim ustaning oldiga qarab ketdim. U bir qarashdayoq meni tanidi. Muxbir aka, bormisiz? Biz tomonlarga sira kelmay ketdingiz-ku. Hol ahvol so'rashdik, kanal qurilishidagi qadrdonlarni esga oldik. Men unga yozyovonga ketatirib, atayini u bilan
uchrashgani tushib qolganini aytdim. Yo'ldosh otaga chalib bergan mashqingiz hali ham quloqimdan ketmaydi. Malol kelmasa bir eshitib ketsam, juda ko'pdan beri orzu qilamanda. Usta besaram jon bo'lib qoldi. Sal fursat o'tmay ko'zlarini bir nuqtaga tikib og'irtin oldi. Xijolat chekayotgandek iymanib dedi. Dutor ishlamaganimga 15 yilcha bo'ldi. Shunaqa ekan. U gapini tugatmay tonining yengini bilagigacha shimardi. Ko'zlarimga ishonmay qoldim. Chap qo'lining tirsagidan pasti yo'q. Bir vaqtlar torlarni beqiyos chepgan, san'atiga ko'plarni qoyil qoldirgan barmoqlar endi yo'q edi. Nahotki. Shunaqa. Dutor chaladigan qo'lni urishib kesib tashlagan. Nima deyishimni, nima qilishimni bilmay esankirab qoldim. Torlarni chertishga, pardalar ustida yo'rg'alashga mohir bo'lgan qo'llar kezi keldiganda miltiq tepkisini bosishga ham qodir ekanligi haqida sira o'ylab ko'rmagan edim. Shu topda oldimda o'tirgan kishining sevgan san'atidan, kasbidan ajralganini ko'rib, uning ajoyib mahoratidan kishilar benasib bo'lganini ko'rib, bu urush yolg'iz shaharlarligini vayron qilmadi. Yolg'iz otani boladan, bolani onadan judo qilmadi. Balki omon qolganlarning ham tanasida jarohat izlari qoldirib ketganini ko'rib turardim. Oraga juda noqulay jimlik tushdi. Usta oq oralab qolgan mo'ylovining uchini burab, nimandir o'ylab, yerda lip-lip uchib, yonib o'ynayotgan oftob tangalariga tikilib o'tirardi. Bu sovuq sukunatni samorchi bola bizdi. U yo'l-yo'lakay changini artib kelgan dutorni tingillatib bir chertib ko'rpacha ustiga qo'yib ketdi. Usta hayron bo'lib bir menga, bir dutorga qarab kiprigini pirpiratdi. Mening juda ham mulzam bo'lganimni sezgan usta Maqsud o'rindan turib dutorni qo'liga oldi. Dutor eshitkingiz kelayotgan bo'lsa, baqqa yuring. Itoatkorlik bilan unga ergashdim. Choyxonadan chiqmay turib hamrohim borligini, agar malol kelmasa uni ham boradigan joyimizga ola ketishimizni so'radim. Usta rozi bo'ldi. Ammo hamrohim ensasi qotgandek peshonasini tirishtirib zo'rg'a ko'ndi. Aslida o'zim ketaversam bo'larkan. Nega ham gapingizga kirib avtobusdan tushib qoldim-a? Ko'prikdan o'tganimizdan keyin usta dutorni menga berib, ko'cha betidagi eshikka kirib ketdi-da, xayol o'tmay yana qaytib chiqdi. Inobat 6-chi yerda ekan, o'shaqa boramiz. Inobat kim? 6-chi brigadaning dalasida nima qilamiz? Bu to'g'ridan undan so'rashga jur'at qilmay orqasidan ergashib ketaverdik. Hamrohim har zaman menga qarab bir xumrayib qo'yardi. Nima, umrimda dutor eshitmagan ekanmanmi? Deb ustaga bildirmay ming'irlab qo'yar edi. Shudgor qilingan katta yerdan aylanib o'tishimiz bilan birdan traktor shovqini eshitildi. Usta hamon churq etmasdi. Dala shiyponiga yetib kelganimizdan keyingina uning chehrasi ochilgandek bo'ldi. Bu yerda 10 chaqlik kishi dalaning har yer har yeridan nima bilandir mashg'ul bo'lib yurardi. Shudgor qilingan dalaning u boshidan boshiga sim tortilib, traktor shu sim yoqalab chigit qadab kelardi. Hali gullamagan yovvoy jida tagidagi yer o'choqqa o't qalab o'tirgan xotin bir dasta kosa ko'tarib ariq tomonga o'tdi. Usta tepaga kelgan quyoshga ko'zini qisib qarab, aynik tushlik paytida kelibmiz dedi. Traktor yerning nariga boshda to'xtab, undan kombinizon kiygan o'rta yashar bir juvon tushdi. U shipon tomonga qarab oldida, o'lchov simiga qoziq qoqayotgan kishiga nimandir deb qichqirdi. Birin-ketin shiponga odam yig'ila boshladi. Traktorchi juvon ustani ko'rib, "Ha, domlaka, nima qilib yuribsiz?" dedi. Uning qo'lidagi dutorga hayron bo'lib qararkan. "Mehmon boshlab keldim, qizim. Dutoringni eshitgani ataylab uzoqdan kelishibdi. Yo'q demay chalib ber, Inobat qizim." Inobat qoramoy bo'lib ketgan qo'llarini latta bilan artib dutorni oldi. Tik turgancha bir tizzasini sal bukib ko'tardi-da, dutor pardalarini qulog'i yaqiniga olib borib, sozlay boshladi. "Nimani chalib beray?" dedi u shipon zinasiga oyoq qo'yar ekan. "Nimani chalib bersin?" deya bizga yuzlandi usta. Men undan usta akaning yo'ldosh otaga chalib bergan Farg'ona tanovarini chalishini iltimos qildim. Inobat ko'rpacha ustiga o'rnashib o'tirib olgandan keyin dastromolini qo'llab
torlarni artib ustaning salobati bosayotgandek jur'atsizlik bilan kuyni boshladi. Yer ostidan hamrohimga qaradim. U go'yo hech narsa bo'lmagandek o'choqdan chiqayotgan tutunga loqayt qarab o'tirardi. Avvaliga hissiz shunchaki boshlangan kuy birdaniga o'tirganlarning xayolini olib qo'ydi. Inobat ko'zlarini yumib o'zi chalayotgan kuydan o'zi ta'sirlanib tebranar, goh ko'zini ochib oftobda gulxondek yonayotgan adirdagi lolalarga qarar, goh boshini sal orqaga tashlab shiptagi qaldirg'och uyasiga tikilgancha kiprik qoqmay turib qolardi. Qo'llari pardalar ustidan erkin yo'rg'alar, go'yo dutor dastasini ezib undan anvoyi ohanglarni siqib olayotgandek, barmoqlar esa torlarni xuddi qalbni tirnayotgandek timdalardi. Odam qalbiga tog' havosidek ravon oqadigan kuy yaratayotgan mana shu qo'llar bundan bir necha minut ilgari og'ir traktor muruvvatlarni boshqarganiga sira ishongim kelmasdi. Bu kuy menga yoshligim, bolaligimni yana qaytarib keldi. Torlarning goh dengiz dovullardek shiddatkor, goh sahar yellardek yumshoq sadolari yillar o'tib qalb qarida unutilib ketgan ajib bolalik hislarini tug'yonga keltirdi. Vujudimda haligacha hech kim bilmagan va hech kim qila olmaydigan allaqanday zo'r, juda ham zo'r ishlar ish qila olishga qodir bir kuch paydo bo'layotgandek edi. Dutoriga jo'r bo'lgim, atrofda mavj urib turgan bahor manzaralarini qo'shiqqa solib kuylagim kelardi. Hamrohimga qaradim. Uning ko'zlarida yosh yildirardi. U iyagini kaftlar orasiga olib jimgina o'tirar, yelkasi tez-tez silkinayotganini sezmasdi. Negadir usta Maqsudning yuz ko'zida hayajon sezmadim. U kuyning odamlarga ta'siridan ko'ra ijrochining torni qanday chertishiga, pardalarni qanday bosishiga ko'proq diqqat qilardi. Ustaning ko'z qarashlarida, yuz ifodalarida adashmasmikin, usuldan chiqib ketmasmikin degan tashvish sezilib turardi. Nazarimda bu usta san'atkor uzoq yillar mehnat mashaqqat bilan topgan xazinasini eritib shogirdining qalbiga quyayotganga o'xshardi. Inobat esa bu san'at gavharining ustidagi chang g'uborni artib, unga yangi jilo, yangi sayqal berib, kishilar yuragiga olib kirardi.